Salam dostlar, Ahrabekinə yaxşı gəlibsiniz. Bugün mən sizlərə vaxtincəlik poçta yazışını oxuyacağam. Yəni biləmiş ki, bəzi saytlardan ruxsatınız üçün bizə elektron poçta kerak olardı. Əlbəttə bu yerdə özünüzün poçtanızı yazmasan ham, başqa poçtadan ruxsatdan istifadə edə. Yəni mən sizlərə tekin poçta yazıb və şundan ruxsatını düşünüb oxuyacağam. Əlbəttə bunun üçün TempMail deyən proqrama kerak olardı. Bu proqrama bilərmərkə təyiklib alışınız mümkün, ya AppPure edin mağlanan sayt var, şüür kirib yüklib olasız. Əlbəttə, birinci nəbəttə bu proqrama ekranımız. Mənə kürtürgənizdik, biz ya poçta verdi. Əgər bu poçtanız yoxmasa, simini nəbəsəsiz. Smitni bosganingizdan keyin bu boshqa pochtadan adresini sizga ko'rsatadi. Uning pastdagi proverit pochta bo'limi ham mavjud. Ko'rib turganingizdek buni kopiya qilib olamiz. Biror bir saytga olamiz. Hozir men sizlarga ko'rsatib o'taman. Yerkasiz kesh boxda qo'yasiz va bu saytga kiramiz. Men sizlarga misol tariqasida ko'rsatib o'tmoqdaman do'stlar. Bu pochta adresini boshqa saytlardan bo'lmasangiz bo'ladi. Bu yerda tanlaymiz. Mana ko'rib turibsiz, birinchi pochta adresini ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Kopiya qilib olgan adresimizni bu yerga start qilamiz va biror bir parolni tanlaymiz o'zimiz. Pastdagi yana robotni tanlaymiz. Bu yerdan kapchani to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Yani yuqorida ko'rsatilgan so'zdagi narsani topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdagi so'zni topasiz. Ya'ni bu yerda biror bir avtomobildan topishingiz kerak bo'ladi. Qayerdan mashina bo'lsa, shuni tanlaysiz va pastdagi potvrdit tugmasini bosasiz. Ko'rib turganingizdek, biz kapchadan o'tdik va gapirmay suvlarni bosamiz va sazlarni bosishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, biz ro'yxatdan o'tdik. Mana endi bir pochtaga kirib tekshirib ko'ramiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, pochtamizga xabar keldi. Buni o'sha TempMail saytiga kirib ko'rishingiz mumkin. Agar video rolik sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, like bosing do'stlar.